Voy, xunukligimni qaranglar, qoshlarimni, ko'zlarimni tagiga ajinlar tushib ketib, quloqlarimni qaranglar, voy, burnilarimni. Sizga gapiryapman, eshityapsizmi? Nima? Bundoq maqtab qo'ysangiz bo'lmaydimi? Bundoq maqtang. Зрение zo'r lekin. O'zi man sizga yoqmay qolganman. Siz meni sevmaysiz. Ya, tavba. Bo'lmasam e'tibor bergan bo'lardingiz. Siz uchun salonga borib keldim, sochlarimni kesib qarang. Agar sevgi shunaqa o'lchanadigan bo'lsa, san ham meni sevmas ekansan. Nimaga? Mana mashinaga to'rtta balon qo'ydim, sezmading. Boring, har doim shunaqasiz. Ego. Ah, onaginayim. Георгий, Nimaga rostdan ham mani maqtamaysiz hech, a? Boshlandi, onangni boshlandi. Bir kun dam olasan. Bundoq maqtang mani ham. Onajonisi. San mani xazinamsan. O'shaning uchun hech kim yo'q joyga olib borib, ko'mib tashlagim keladi o'zi sani. Boring. Yalmog'iz. Farosat, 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 senga bermagan farosat.